Barchangizga assalomu alaykum deb bugungi videoyimizni boshlaymiz. Sizlar bilan UZ After kanali. Bugungi videoyimiz videoda boshqasidan ko'rib bo'lgan bo'lsangiz, yoki shuda tushungan bo'lsangiz, tushunmagan bo'lsangiz, hozir video davomida sizlar muammoga ishni kirgizib qo'yaman, shuda dalnishiga plus bo'lish uchun. Короче, bugungi videoyimizda o'zingiz ko'rib turganingizdek, Alisher Usmonovda, endi Alisher Usmonov deb aktyor o'zimizning O'zbekiston xalq aktyori Xalq aktyori nimasi bo'lsa ham endi o'ziga zizdi bo'lyapti ekan internetda, YouTube'da. Men birovni g'iybat qilishni yomon ko'raman, bu odamni ko'rib turib, yana o'zimni jichcha bo'lsa ham 200-300 dollar qilinchamga yetkazib qo'yay degan maqsadda bu videoni qilyapman. Esa shuda siz meni yomon ko'rsangiz ham, yaxshi ko'rsangiz ham, shu videoni ko'rib turib, davom oxirigacha ko'rda, короче, shuda bu kishini nima aytadi, miyaga nima qo'yib qo'yadi, Instagramga suv qo'yadi, shunaqa. Hazil. Короче, bu o'zimizning hali tepa zvezdamiz nima qilyapti ekan? Bu odamimiz короче syomka qiladi, bilasizlar, har bir bloger, har bir avtorlar syomka qilib, любой yerda endi nima qiladi? Video olish jarayonlari, rejissyorlar har bir balla bo'ladi короче, kino oshiyalar. Bu odam internetga kiradi, Instagramdan, o'tib короче, Instagramdan har bitta O'zbekiston, misol O'zbekistonni qayerda, qaysi davlatdan bo'lsa ham, qaysi davlat turgan bo'lsa, o'zimizning musofir o'zbeklar akkauntiga kirib, akkaunt surati tepasida siz adminga qilasiz baribir haligi qayerda turganingizni, nima qilayotganingizni. Ne bu odamni profil, nimaga kirib, profiliga kirib turib, prema esimiz yozadi короче. Aka nomeringiz tashlanga bo'lsam, prema o'sha yerda yozishadi. Aka men siz turgan yerda biz syomkamiz bo'lyapti, siz jilaningiz bo'lsa, shuncha summani tashlaysiz siz ham shu nimaga qo'shib qatnashsangiz, sizga kanallar chiqarib beramiz deb. Bu odamdan короче nima qiladi bu odam? Pulni yechib oladimi? Bu jant toshaydi, bu haligi odam qiziqyapti, bu shunchalik katta aktyor, tanilgan aktyor, endi kim misol uchun menga ham bitta haytam bloger kelsa, haytam bloger bo'lsa ham bitta muzikant kelib shu gapni aytadigan bo'lsa, menga u degan gap bo'ladida, hamma odam shu miyasiga kiyib qo'yib olganki, va zo'r ekan deb turib shu narsani qiqiz keladi, shuda bu odamni o'zicha tanilgisi keladi, bilmayman. Demoqchimanki, короче, har bitta odamdan bir necha bir 100-100 ta odamdan shunaqa qilib pul ishlagan, hozir momentda uni topish qidiruv ketyapti ekan. Sizlar ham shu videoni oxirigacha ko'rib bo'lgan bo'lsangiz, mana hozir oxirigacha ko'rib bo'lsangiz, shekilli endi ko'p ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, podpiska qilib turib, shu videoni tarqatavorsangiz, o'zingizni yaqin o'tirgan opa-singillaringiz endi bet so'kinish yetmayapti-yu. Ko'rsatib qo'ying, shu bu odam ham o'ydimlarni olib, buddimlarni dedim, o'rchasi. Olib turib, odam ham o'ziga nima dedi, kishini fikr bildirib olsa kanalasi yaxshi bo'ladi. Shu bu odam endi nimaki niyat qilsa shu niyatini yetadida. Misol uchun o'zingiz ham bitta narsani qilgisi kelsa, o'zingiz ko'tarishingiz kerak. Biroq qasdan emas. Biroq narsa ko'tarilsangiz, u sizning katta minusingiz bo'ladi. Potom shu sizni tanimaydi obunachilaringiz. Ha, tipa fanatlar ular, o'zingiz fanatlaringiz sizni tanimaydi, biroq narsa ko'tarilsangiz. Ну, bu krasivniy narsa-da. Videolarimiz shulardan iborat. Rad edi. Esi shto, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta shunday pastga tushib bosib qo'yinglar, shu narsani sizdan bir cho'ntagingizdan minus 100 so'm, 200 so'm yechmayman. Sizlarga prosta o'g'damlarni bo'lib turadi, mendan qiziqarli bir har xil videolar bor, sizlarga sekretni qilib aytib qo'yaman boshidan. Har xil qiziqarli videolar bor. Shu biznes ismida nima xohlasang ashlar bor qarochi. Shularni qo'yib, qayta biz sizlarga nima deydi? Pulga bag'ishlab, nastrini ko'tarib degan narsa qilib turamanda. Xolisa hamma yo'q yaxshi bo'lib ketadi. Davay azizlar, men sizlar короче лайклар, подпискаларды hamma yo'q kutib qolaman. Осторожно bo'linglar, o'zimizning ba'zi bir hakerlardan. Davay azizlar, погнали dedim. Apsinada hammasi bor. Короче, kirib, apsisa qilib